bugun sizlar bilan eng mazali usulda bozor xonimi tayyorlashni o'rganamiz ishimizni bismillah deb boshlab idishimizga bir pola suv tuz hamda elangan unlarimizni solib olib o'rta darajada yumshoqlikda xamir qorib olamiz so'ngra buni o'n besh minutlarga tindirishga olib qo'yamiz borada nachinkasi uchun piyoz kartoshka sabzilarimizni maydagina qilib to'g'rab olamiz sabzimizni xohishga ko'ra qirg'ichdan chiqarsangiz ham bo'ladi ana endi ta'bga ko'ra tuz murch hamda eritilgan sariyog'larimizni solib olib yaxshilab aralashtirib olamiz eritilgan sariyog'ni o'rniga dumba moyini to'g'rab solsanglar ham bo'ladi tinib xamirlarimizni yupqagina qilib yoyib olamiz so'ngra bunga oddiy semechka moyidan yupqagina qilib surkab olamiz va o'zimizga kerakli razmerlarda bo'laklarga bo'lib chiqamiz xohishga ko'ra kattaroq yokida kichkinaroq bo'laklarga bo'lib olamiz va bir chetiga nachinkasini qo'yib olib xamirchalarimizni birlashtirib yopishtirib olamiz bu orada mantiqosqon listlarimizni albatta tagini yog'lab olgan bo'lishimiz shart so'ngra tayyorlab olgan xonimchalarimizni birin ketin teramiz mana shunaqa bir biriga yopishib qolmasligi uchun semechka yog'idan surkab surkab ustma ustun qo'yib olib suvi qaynab turgan mantiqosqonlarimizni ichiga qo'yib olib qirq ellikmi davomida o'rta olovda pishirib olamiz vaqtdan unumli foydalangan holatda qaylasini tayyorlashga o'tamiz buning uchun ozroq moyimizda piyozimizni yaxshilab qovurib olib ketidan tomat pastasini qovuramiz va ustidan suv hamda bir choy qoshiq shakarimizni solib olib past olovda o'n besh minut davomida ustini yopib dimlab pishirib olamiz tayyor bo'lishiga besh minut qolganda chеснок hamda tuzlarimizni solib olib qaylamizni tayyorlab olamiz ana endi tayyor bo'lgan xonimchalarimizni birin ketinlikda taxlab olib ustidan qaylalarini quyib azizlarim mana shu qaylasi bilan ham xonimimiz o'zgacha mazali bo'ladi ishonasizlarmi go'shtsiz tayyorlangan bo'lsada go'shtli xonimdanda mazali bo'lib chiqadigan bu bo xonimchalarimizni albatta tayyorlab ko'ringlar sizlar bilan kamina telexon vlogs bo'ldi retsept sizlarga yoqqan bo'lsa bitta lakcha bosib xonim xo'rlarga ham jo'natib qo'yinglar tayyorlab ko'rganlardan esa rasmchalar kutib qolaman